Assalomu alaykum, hammalarga tinchlik, xotirjamlik, sog'lik, omonlik bo'lsin. Bugun bayram kuni bizga bir bayram tatimadi. Hammalar bilgan, tanigan, o'zimiz yaqinimiz, akamiz, jigarimiz Umid aka Davlet bugun olamdan o'tdilar. Olamdan o'tishining sababi bor. Bugun sabab hozir aniqlik kiritamiz. Biz hozir mana shahar 16-bansani morgida turibmiz. Ichra mashinalarni qarang. Mana bola chaqasi oilasi shu yerda turibdi. Sababini hozir endi bir ukolda ta'sir edyapti. Bunga endi ekspertiza aniqlik kiritadi. Nima maqsad, nima bo'lgan, nima qo'yganini biz hozir to'chni aniq bir ma'lumot yo'q bizda. Shuning uchun endi nima bo'lsa ham yaqinlariga, oila a'zosiga xudo sabr bersin. Duo qilib qo'yasizlar. Duo qilib qo'yinglar, do'stlar. Umid aka Davlatov, o'sha biz eslaringda bo'lsa, Otabek Sattoriyni sudiga himoyachi bo'lgan advokat, do'stlar, olamdan o'tibdi. Bu ertalab mana kelib ko'rib o'tiribmiz. Berdi endi bir nima deydi, sizlarni shuncha qilgan duolaringmi? O'sha shu ukol qolishni ketgandan nafas orqaga qaytib o'sha shahodat kalimasini qaytarganlariga qarang, Allohning o'zi shu narsaga nasib qildiribdi-da, yonida ukalari bo'lgan sal o'zlariga kelib ukalarini qo'lini qattiq qisib senga topshirdim deganday qilib. Juda ham qiyin masala edi do'stlar. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Umid akani taniydigan, biladigan insonlar bo'lsa, do'stlar, haqqiga duo qilib qo'yinglar. Rahmat, salomat bo'linglar.